Ballarınla Ali Mektep to'qiyotgan tuqqanli bormi? Ig'lonni qo'yanglar bormi? Ha, ballarınla Ali Mektep to'qiyotgan tuqqanni qo'yanglar o'qqas, akasanlar bir qo'yanglar. Haqsiz bechorani chiqaribmiz ma qo'chqani. Mana qo'chqani. Men qo'lasini ko'rib, qas qo'chqani bo'lish kerakligini bildirmoqchiman. Ha, qo'chqa bo'lsa, yakunda Beshkan bozorida Yasin chapar baqqan Ali Batur degan qo'chqani bo'lsa. Bu qo'chqaning ballari mana o'sha mana. Bunda ballar kelgan qo'chqa mana ko'rsan. Ha. Ha, shu ballarning Ali Mektep o'qiyotgan tuqqanlar bo'lsanglar, bir qo'yanglar haqsiz bechorani chiqaribmiz. Ko'ngil sog'ib bitdi. Ondan keyin mana qo'chqaniki, nayt buchaq chaqasini kuya baqmagan, qatnash baqmagan nayt qat faoliyat bor. Faoliyatning tafsilotini hamda o'zingiz bilan qiling. Faaliyetinin tepsilatını hem de ben Xanırıq bazarda bonşançılık qilayotgan 15 yıl oldu. Men bir qo'chqadim bir navbat elab hem de. Qo'ynima bechoradan chiqib turmas. Ondan keyin andan men chek tortish faoliyat o'rlashtirib, shu bonşan shiji ham meni haqsiz berma. Menda gap. Bu qo'chqaning navbati minkoy, bir qo'yang minkoyga bechoradan chiqdi. 50 kishi bilan cheklanadi. 50 odam qatnasha olasizlar. Bu 50 odamning orasida 15 odam talaylak. Qolganning talaying o'smaylar. 15 odamga qanday mukofot chiqargan deb bir necha mukofotni boshlaylar. Men aytaman. Bayan. Mana Xayrninki ma binsam men tushundim adurishcha. Ma xayrninki 540 litrlik ziyansiz to'g'laydigan shamolliq mana 3500 ga setayotgan binsam. Meningdan 1-daraja, 2-daraja olganligiga o'tmoqcha. O't boqsha 2 tal bermas. Haqsiz bermiz bir mocha olmay. 3-daraja olganligiga ma xayrninki 2000 ga setayotgan eng oliy shijinsdan haqsiz bermas. 4-inchisga ma bingoy hamma odamning ehtiyoji bor-ku. Bir taraf suvoq saqlaydi, bir taraf to'nglaydi, qirolsiz muzlaydigan. Mana hammamiz pyumpar xayrning dangliq markalik bingoyisidan birini haqsiz bermiz. Aniki o'sha 15 odamgacha mana ma so'g'atni ko'ranglar. Hamma xayr marketga. Ismi ko'ralganning hammasi naq. 15-darajaga to'liq bor. Ham o'sha 50 odam to'shqan chog'da Mush qo'chqardan 50 odamdan navbat olsanglar, shu 50 odamning orasiga 15 dan berishgan mukofot bor. Ha, to'g'ri. Shu chog'da chekda atamdoq, yagimiz qanday faoliyat qilib, mishni 15 dan ayirib chiqamiz. Ay, navbat olganlar bir maslahat kelib, adil, shuni xo'sh o'g'dek faoliyat qilib turmiz. Ha. Anda bo'lsa, men faoliyatni oldinlar qo'chqan navbat faqat minkoy. 50 kishi bilan cheklangandan naqmadan navbat olganlar yo'qmi? Vallahi misaqat Allah buna. Hem mishlarda qo'yganlar bechoradan chiqarib olasizlar do'stlar. Ma binshanqima, o'zing asanqima 3,5 ga oldigan beshani haqsiz beramiz. Anda Osman navbatni rahmat aka. Navbat boshqa qabul qilib. Ba 50 kishisan bu jukulik komanda ba. Rahmat. Ha, Anda Osman qo'chqaning o'rnini klubini biroz qapta. O'rnim ishi Yangishanaya Xanırıq bozorida 19 Malchida. Telefon numara 138 99 11 29 45 yaşına ünditar jalsan bulda dostlar. Anda olsa, ma fursatni chop tuqqanlar. Ma qo'chqa qo'ysalar, yaxshi tug'ilma deb qolsa, yana bakaq sepirma. Haqsiz. Qo'chqan iliq ko'z bu. Hayotniki mendan do'stni ko'rganman. Anda olsa fursatni chop tuqqanlar. Og'alim muborak bo'lsin ba. Şöyle qo'chqanlarga rahmat Alimja. Şöyle qo'chqa 4 kunda tavsifa qilibsiz qamlab qolmasam-da. Yo'q, belen beqotiqadash chatak chiqmaydi. Ballarmi bek belen tug'ildi, bayatib bistallam shipin qoldik. Rahmat adashi, rahmat. Rahmat